Tezkor xabar. Mana o'sha Muratxon To'rayevning shogirdi Elbek Rahimovni o'ldirgan qotillar. Ular ushlandi. Jiddiy chora ko'rish kerak. Kelajakda mana shunday ishlar takrorlanmasligi uchun. Diqqat. Sportchi Elbek Rahimovning o'ldirilishi bilan bog'liq ayrim ma'lumotlar ochiqlandi. Avvalroq Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahri ushbu sanda bo'yicha chempion sportchi Elbek Rahimov o'ldirilib ketilganligi haqida xabar bergan edik. Mazkur holat bo'yicha Bosh prokuratura tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, qotillikka daxldor ayrim ma'lumotlar ochiqlandi. Bu haqda Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar bo'limi axborot xizmati xabar bermoqda. Joriy yilning 17-avgust kuni soat 10:00 Qarshi shahrida yashovchi Elbek Rahimovni ko'p qavatli uylardan chiqishini kutib turib, Elbek Rahimov ko'chaga chiqqanidan keyin 7 nafar sovuq qurol bilan qurollangan shaxslar uni bosh, yuz, ko'krak va tanasining boshqa sohalariga urib, og'ir tan jarohatlari yetkazib, Gentra avtomashinasiga majburiy mindirishib, jinoyat qilishlarini yashirish maqsadida Chilonzor tumani tibbiyot birlashmasiga olib borib tashlab ketishgan. Qashqadaryo viloyat Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati natijasida Elbek Rahimov ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramasdan shu kuni shifoxonada vafot etgan. Jinoyatni issiq izlarda fosh etish maqsadida olib borilgan tezkor qidiruv surishtiruv tadbirlarini natijasida shu kunning o'zida jinoyatga aloqador Qarshi shahri va Qarshi tumanida yashovchi fuqarolar ŠT, JA, OR, YA, ŠZ va EA ushlangan. Holat yuzasidan Qarshi shahar prokuraturasi tomonidan ZB va boshqalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi RP bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ŠT, JA, OR, YA, ŠZ va EA larga gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilindi hamda himoya bilan ta'minlanib, Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlandi. Holat yuzasidan qo'shimcha ma'lumot beriladi. Diqqat, Talibonlar a'zosi ilk bor sport zaliga borishgan ko'rinadi.